Yaqin bir necha kun oldin Apple kompaniyasi o'zining yangi iPhone 13 seriyasining modellarini e'lon qildi. U haqida to'liq ma'lumotni 6G bilan birga kuzating. Assalomu alaykum. Har doimgidek Apple kompaniyasi odamlarni lol qoldirishmoqda. Bu safar ham o'zining iPhone 13 seriyasi bilan ko'pchilikni hayratda qoldirdi. Tekis ekranli, shuningdek old tomonidan har qanday smartfon oynasiga nisbatan qattiqroq bo'lgan seramika qalqoni bilan qoplangan. Kameralari diagonal tarzda joylashgan, alyuminiy ramka bilan chiroyli shakllangan va 5 rangdan iborat iPhone 13 seriyasidir. 4 yadroli video chip va qo'shimcha protsessorga ega. Shuningdek og'irligi hamda qalinligi ham ozgina oshgan. iPhone 12 ga nisbatan kameralari kattaroq bo'lib, korpus va modeli ham kuchli. Diafragmasi ham yuqori, kechasi ham bemalol ishlata olasiz. Fokus avtomatik tarzda birinchi kadrdan ikkinchi kadrga o'tadi. Kino metagrafik rejim kadrni qachon, kimga qarashni oldindan taxmin qiladi va aqlli tarzda e'tibor qaratadi. Xullas, yangi iPhone 13 kamerasi bilan yangi hissiyotlarni kashf qilasiz. iPhone 13 Pro 4 rangdan yaratilgan bo'lib, grafit, oltin, kumush va moviy ko'rinishlarda. iPhone 13 Pro o'zgacha dizaynga ega, zanglamaydigan po'latdan yasalgan, korroziyaga chidamli. Bu safar esa iPhone 13 Pro ga terabaytli xotira ham qo'shildi. Ilovalaringizni o'zgartirish vaqtida barmog'ingiz bilan birga harakatlanadi. iPhone 13 Pro bu safar ham kameralari bilan lol qoldirdi. Haqiqatan ham yuqori professional tarzda ishlash imkonini beradi. iPhone 13 ning yangi turdagi 4 ta modelini 24-sentyabrdan sotuvga chiqarish rejalashtirilgan. Boshqa ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlasangiz, ijtimoiy tarmoqlarga a'zo bo'ling va bizni like bilan qo'llab turing. Eng foydalilari albatta siz uchun. O'zingizni ehtiyot qiling.